Dasturimiz esa davom etadi. Aslida favqulodda hodisa tushunchasi insoniyat bilan yonma-yon yuradi. Falokat oyoq ostida degan gap ham bejiz aytilmagan. Shu bois yilning 4 faslida ham qutqaruvchilar xizmatiga ish topiladi. Masalaga shu nuqtadan nazardan yondoshadigan bo'lsak, o'tgan 2020-yil O'zbekiston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar vazirligi jamoasi uchun ham sinovlarga boy yil bo'ldi. Vazirlik tarkibidagi tuzilmalar tomonidan o'tgan 1 yil davomida qanchadan qancha insonlar qutqarilib, og'ir vaziyatlarga tushib qolgan ko'plab fuqarolarga tegishli yordamlar ko'rsatildi. Aniq raqamlar mutaxassis intervyusida. 2020-yil yakuni yuzasidan xulosa o'rnida favqulodda vaziyatlar vazirligi faoliyatiga oid muhim raqamlar to'g'risida to'xtalib o'tsak. Bunda aynan turli ko'rinishdagi favqulodda vaziyatlardan qutqarilgan insonlarning soniga e'tibor qaratamiz. Misol tariqasida favqulodda vaziyatlar vazirligi qutqaruvchilari tomonidan 236 nafar fuqaro hayotini yong'inlardan saqlab qolinganligi aytib o'tish mumkin. Shuningdek, turli suv havzalaridan 99 nafar hamyurtlarimiz qutqarilgan bo'lsa, yo'l transport hodisalariga uchragan 141 nafar insonga o'z vaqtida yordam ko'rsatilgan. Yana 8 nafar fuqaroga esa tog'li hududlarda amaliy yordam ko'rsatilgan. Shu o'rinda Favqulodda vaziyatlar vazirligi tomonidan tunu kun 24 soat davomida olib borilayotgan profilaktik tadbirlarni ham alohida ta'kidlash joiz. Bu esa o'z navbatida favqulodda vaziyatlar sonini yildan yilga kamayib borishiga zamin yaratmoqda. Fikrimizni yuzaga kelgan yong'inlar statistikasi bilan davom ettiramiz. Masalan, 2016-yilda yong'inlar soni 13900 ta bo'lsa, bu ko'rsatkich 2017-yilga kelib 300 taga kamayib 12705 tani tashkil etgan. 2018-yilda sodir bo'lgan yong'inlarning soni 11979 ta bo'lgan bo'lsa, 2020-yilda yong'inlar soni 1804 taga kamayib, yil davomida 9917 ta yong'inlar sodir bo'lgan. Mamlakatimizda 2016-yilga taqqoslaganda ko'p qavatli uylar va boshqa infratuzilma obyektlarining jadal ravishda ortib borayotgan bo'lsa-da, yong'inlar tendensiyasi pasayib bormoqda.